Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz yurttoshlar. Hurmatli tele tomoshabin do'stlar. Otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Siz bilan yana oynay jahon orqali didorlashmoq baxtiga muyassar etgan Allah Ta'ala'ya çeksiz hamdu sanalar bulsun. Sizler bilen sağ omonlikte yüz kurşup turganimizden cüde kursantman. Bugün sizler bilen Anvar'ın başıdan utgan bir vakıya sebepli farzand ve aile hakkıda gepleşini niyet kıldık. Halkımız oilani muqaddas hisoblaydi. Bu bejiz emas albatta. Chunki aynan shu dargohda vatan, millat, iymon, e'tiqod haqidagi tushunchalar, tasavvurlar, ko'nikmalar tarbiya topadi. Oila jamiyatning beshigi. Oila muqaddasligiga tur yetsa, ko'plab ma'naviy fojialar boshlanadi. Biz buni bugun tevarak atrofimizda ko'rib, bilib turibmiz. Shu sababli ham ota-onaning farzand va oila oldidagi burchidan ko'ra muhimroq, undan muqaddasroq burch yo'q. Bizning bugungi qahramonimiz Anvar oilaviy janjallarga dosh bera olmadi. Bir zum oila muqaddasligini, farzand oldidagi burchini unutdi. Agar umida bo'lmaganida ko'p narsa achinarli yakun topardi. Yana ikkita oila ajrashib, farzandlar tarbiyasi xavf ostida qolardi. Keling, yaxshisi novellamizni tomosha qilsak-da, keyin suhbatimizni davom ettirsak. Marhamat. Xotining gapiribdi, deb ukam bilan yoqalashaymi endi? Shuni maqsading? Ha, ukingiz bilan kelini tili bir. Bo'lmasa, bechora, kelganidan beri mana shu bitta tillada yuradi, demasdi. Yursam senga nima demadingmi? Nega derkanman? Rostini aytyapti-ku. To'y hashamlarga borsak uyalaman. Bir xil taqinchoqda, odmi ko'ylakda boraman. Boriga shukr qilishni bilasanmi yoki yo'qmi? Dugonalarim har to'yda, yo'q, har gapda yangi ko'ylak kiyishadi. Ularni oldida uyalaman. Yuzimga aytmasa ham, ustimdan kulishadi. Qachon bundoq qo'limiz yayrab pul ko'radi? Necha yildan beri shu ahvol. Dedilaring bilan ertalabdan asabimni buzma. Hali kun bo'yi ishlashim kerak. Qanaqangi tushunmagan xotinsan? Siz meni tushunmayapsiz. Qarindoshlaringiz oldida obro'sizman. Onam olib bergan tillada yuribman hali ham. Hozirchi, bu qanday til ekan? Agridan hay bolasan-ku. Oksinimni onasi Mendan ziyot yeb qilgan. Ana, unam orasi bergani taqib yurib kelgan-ku. Siz menga boshqa bering. Nafsini tiyib tur, biznesimni yo'lga qo'yib olay. Sabr qilgin, qanaqaga tushunmagan xotinsan. Ishlaganim yo'q. Gazetim pul bo'ldi. Menga degani rostmi? Pul topiladi, menga esa yo'q. Shunaqa jonimga tiyib ketdi, sabr qil, sabr qil deyishlaringiz. Bo'ldi, yetar endi. Nima ko'ylak? Bo'ldi, qilasam yo'q, yo'q. Janjallaringdan to'yib ketdim. Ishlarim iziga tushib ketishini kutish qiyinmi shunchalik? Nimaga tushunmaysan? Doim nimadandir kamchilik topasan, ha? Kam bo'lgandan keyin aytamadim. Nima deyishni bilmaydi? Ey, bas qilasam yoki yo'qmi? Ha? Baqirmay menga. Menga faqat baqirishni bilasiz. Qashinga majbur qilyapsan-ku o'zing.
Ha, 3 yil oldin biznes boshladim. Axir senga o'shanda biroz qiynalamiz. Sabr qilsak barakali, yaxshi umr kechiramiz deb senga va'da beruvmidim? Nega endi 40 ga chidab 41 ga chidolmayapsan? Kutish, jonimga tegib ketdi. O'rtoqlarim to'g'ri aytgan ekan. Ering aqlli, lekin cho'ntagi bo'sh deb. Kulgi bo'lish jonimga tegib ketdi. Hey, meni ham jonimga tegdi. Jajallaring jonimga tegib ketdi. Shu ham hayot bo'ldi-yu. Shuncha qalbini ichida yashab nima qildik, ha? Ana endi haqiqiy yuzingiz ochildi. Yashab nima qildik? To'g'ri sudga borib ariza bering. Xotinim janjalkash deb ayting. Meni sabr kosam to'lib ketdi. Keting. Jadvalimni shunga qarab tuzing, xo'pmi? Xo'p. Yaxshi, boring. Anvar aka? Ha? Alo. Eshitaman, Anvar aka. Shuhrat. Labi. Yonimga kiring. Xo'p, bo'ladi. Anvar aka, chaqirdingizmi? Ha, o'tgan oyning hisobotini bering. O'tgan oyning hisoboti mana stolingiz ustida turibdi-ku. Mana. Anvar aka, yarim soat oldin ham shu hujjatni so'ragandingiz. Voy. Uzr, Shuhratjon. Charchabman shekilli. Adashmasam, bu ma'lumotlarni kompyuterga ham kiritib qo'ygandirman. Ha, kiritgan ekanman. Anvar aka. Ha. Menga xizmati yo'qmi? Yo'q, ishingizni qilavering. Boring. Xo'p. Janjallaring jonimga tegib ketdi. Shu ham hayot bo'ldi-yu. Shuncha qalbini ichida yashab nima qildik, ha? Haqiqiy yuzingiz ochildi. Yashab nima qildik? To'g'ri sudga borib ariza bering. Xotinim janjalkash deb aytdingiz. Meni sabr qilsam bo'lib ketdi. Keting. Anvar aka, choy olib keldim. Rahmat. Rahmat. Anvar aka. Ha? Ish vaqti tugayapti. Shunga bugunchalik sal vaqtliroq ketsan dedim. Agar ruxsat bersangiz. Mayli, boravering. Sizchi? Nima dedingiz? Siz ketmaysizmi? Yo, men bugun shu yerda bo'laman. Xo'p. Yashaman. Na ishda, na uyda halovat bo'lmasa, hayotim qorong'ulikka kirib borayotgandek. Tinch, xotirjam yashashni istayman. Bu hayotga bir marta kelamiz axir. Kunlarimni g'urbatda o'tkazib nima qilaman? Yo'q. Hammasiga nuqta qo'yaman.
charchadim. Zeba, nima qilib o'tiribsan qizim? Voy. Turolmayman, Zeba. Yo'q, turmayman. Dadam hozir kelib qoladilar. Bola jonim. Asal qizim o'zimman. Dadang bugun erta kelmasa kerak qizim. Dadam keladilar. Albatta keladilar. Kesala, yana janjallashib qolishimiz mumkin. Keyin seni ham urushib beradilar. Urushmaydilar, keladilar dadam. Zebo, qaysarlik qilmagin. Xo'pmi? O'zing aqlli qizsan-ku. Jonim bolam o'zim. Qani tura qol, shirinim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Telefon raqamini saytdagi reklamangizdan oldim. Xo'p, xizmat aka. Ajrim borasida maslahatingiz kerak edi. Ha, tushunarli. Siz yaxshisi ertaga 11 larda qabulimga keling. Yaxshi. Unda ertaga boraman. Manzil saytda ko'rsatilgan edi, ha? Ha, xuddi shunday. Xo'p, xayr, rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Kel qizim. Oyi, dadam keldilarmi? Dada? Yo'q. Dada? Zebo? Dadang yo'q. Kel qizim, o'tir. Choyni ichib olgan sovumasdan. Ichmayman. Maktabga kech qolasan, qizim. Bo'la qol. Maktabga bormayman. Dadam kelmadi-ku. Joyimga kirib yotaman. Zebo. Zebo, ortingga qayt. Nonushta qilmayman dedim. Qaysarlik qilmagin qizim. Assalomu alaykum Anvar aka. Va alaykum assalom. Nonushta chaqirtiraymi? Yo'q, shart emas. Qahva ichib oldim. Xo'p. Bugun soat 11 da advokat bilan uchrashuv belgilaganman. Kunlik ish jadvalimni shunga qarab tuzing, xo'pmi? Xo'p. Yaxshi, boravering. Anvar aka? Ha? Advokat bilan nega uchrashasiz? Aytmagandingiz-ku avval. Endi Shuhratjon, boshqalar bilmasa ham siz yaxshi bilasiz. Bugun ham ishxonada tunadim. Bunga chek qo'yish kerak-ku. Jonimga tegib ketdi, ajrashaman. Unday qilmang. Meni toqatim toq bo'lganda Shuhratjon, bu yog'iga chidab bo'lmaydi. Ajrashmasam bo'lmaydi. Lekin qizingiz o'g'ay ota qo'lida o'sishini xohlamaysiz-ku. Yaxshisi murosaga keling aka. Men qaror qilib bo'lganman. Aytgancha, siz yaxshi ishga kirishing. Xo'p bo'ladi. Haftalik buyurtmalar hajmini ko'rmoqchiman. Tushundim. Tayyorlab keyin olib keling. Xo'p. Ajrashish haqidagi qaroringizda qat'iymisiz? Ha, qarorim qat'iy.
Unda sizga qonundan harakat qilish bosqichlari haqida ma'lumot berib o'taman. Avvalo o'zingiz yashayotgan mahalla fuqarolar yig'iniga ariza topshirasiz. Sizlarga 3 oy muddat beriladi. Dadajon. Bola. Umida. Bola jonim. Meni yomon qo'rqitding, bola. Yaxshi bo'lib qoldingmi? Nimadir ichasanmi? Yo'q. Unda yana ozgina dam olgin, xo'pmi? Isitmang ham tushib qoladi. Orom ol qizim. Oyi. Labaycham qizim. Dadam keladilarmi? Qizim. Nimaga bunaqa deyapsan? Bilasan-ku. Dadang kelmaydilar. Qizim, buni sen o'ylamagin. Bir pas dam ol qizim. Uxlay qo'ygin. Men yoningdaman-ku qizim. Uxlab qolsam dadamni ko'rmayman. Dadamga telefon qilib bering. Ularni juda sog'inib ketdim. Ko'rgim kelyapti oya. Dadam bilan gaplashishni istayman. Hiç bunu kadımasın ki bola. İltimas ayca, telefon kalıp verin. Dadamı sakındım. Umide bola. Oy, Umide, bola. Beni korkma, kuzine aç. Umide. Alo? Dada, dadajon. Ha kızım. Dada, meni tanidingizmi? Men Umidaman. Umida? Ha jiyan, senmisan? Yo, men qizingiz Umidaman. Shu yetmay turdi o'zi. Alo? Dada, meni tanimadingizmi? Sizni ko'rmaganimga ancha bo'ldi. Biror marta ham kelmadingiz. Sizni sog'indim, dada. Sizni ko'rgim kelyapti. Juda ham ko'rgim kelyapti, dadajon. Begona qizcha meni dada deyapti. Balki dadasini ko'rmagan yoki umuman ovozini eshitmagandir. Bo'lmasa meni dada demasdi. Nega jim bo'lib qoldingiz, dadajon? Dada, men kasal bo'lib qoldim. Shuning uchun oyim yig'layapti. Dada, sizni sog'inganimni bilasizmi? Bilaman. Bilaman qizim. Bilmaysiz, bilganingizda kelgan bo'lardingiz. Men sog'inmadingizmi? Uyimizni bilasiz-ku. Meni yomon ko'rasizmi? Dada. Meni yomon ko'rasizmi? Yo'q, qizim, seni juda ham yaxshi ko'raman. Dada, tezroq keling, xo'pmi? Uxlamaysizmi, kutaman. Albatta kelasiz-a. Xo'p, xo'p, boraman qizim, boraman.
Nega gapirmaysiz dada? Menga ko'p ko'p gapiring dada. Dada jon gapiring. Hozir qizim. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Sen meni go'zalimsan. Dünyadaki en çiraylı mitti qo'g'irchog'im sen. Erke toyim meni yuzlaringdan, ko'zlaringdan o'paman seni, xo'p? Meni asal, shirin qizim. Rahmat dadajon. Juda ham xursandman. Meni kechir, xo'p? Seni tashlab kelganim uchun meni kechir, xo'p? Dadajon. Aqlligim meni. Shirinim o'zimni, ko'zmunchog'im, asalim meni. Dadajon, men kasalman. Siz ketganingizdan keyin kasal bo'lib qoldim. Dadajon, kela qoling. Xo'p, boraman qizim, boraman. Xo'p. Shuhratjon, men bu raqamni yaqinda oldim. Xabaringiz bor-a? Bilaman. Men yoningizda edim. Nima, raqam yoqmadimi? Yo'q, gap yoqishda emas. Bu raqam ilgari bir kishiga tegishli bo'lgan. O'ylashimcha, menga o'xshab ajrashganga o'xshaydi. Qizi telefon qilib qoldi. Xullas, mana shu raqamni ilgarigi egasini keyin menga telefon qilgan raqam egasini manzili kerak. Xo'p, bo'ladi. Tezda uni toping, boring. Xo'p, tushundim. Nima qilyapman o'zi? To'g'ri ish qilyapmanmi? Qiz meni tanimasa, ularga begona bo'lsam. Borsam janjal ko'tarsa-chi? Seni nima ishing bor? Nega aralashasan deyishsa, nima degan odam bo'laman? Yo'q. Axir qizchaga va'da berdim. Endi bormasam bo'lmaydi. Boraman. Kiring. Anvar aka, sizga telefon qilgan odamni raqam manzilini topdim. Qani? Ya'ni sizni raqamingiz ilgari kimga tegishliligini ham topdim. Yaxshi. Mana bu yerda. U otasini kutyapti. Yaxshi. Men ketdim. Qayoqqa? Anvar aka. Ha, Shuhratjon. Labbay. Firma xayriya jamg'armamizda qancha pul yig'ilganini hisoblab, xo'p, telefonimga jo'nating, xo'pmi? Tushundingizmi? Tezlashtiring. Tushundim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasiz, opa. Ha? Shu atrofda Umida ismli qizcha yashamaydimi? Onasining ismi Halima. Ha. Halima. Oh, ana yashil darvozani ko'ryapsizmi? Ha. U qizi bilan shu xonadonda ijarada turadi. Umida kasal, to'g'rimi? Bechara Umida betob.
Ha, xudoyim, Halima bu qizni operatsiya qilish kerak. U qizchani kasali zo'r ekan. U tug'ilganida yurak parogi bilan tug'ilgan ekan. Halima bechorada operatsiya qildirish uchun pul yo'q. O'zi joni omonat bo'lib turgan qizini yuziga qarab adoyi tomon bo'ldi bu ayol. Qani endi bitta mart topilsa-da, borib uni dadasi Xurramni olib kelib, qizini ahvolini ko'rsatsa edi. Balki bu erkak bolasini ahvolini ko'rsa, zora insobga kelib qolsa. Yo siz axir ayting, bolada nima ayb? Guldek oilasini tashlab ketdi-ya. Uka, siz kasalxonadan keldingizmi? Yo'q, men Umida bilan telefonda gaplashgandim. Yaxshi. Siz ko'rinishingizdan juda yaxshi odamga o'xshayapsiz. Umidaning dadasi tashlab ketganmi? Ha, qurib ketmagur. Oilasini tashlab ketib, umuman qadamini ham bosmaydi. Halima ham qaysar. Ikki o'rtada bolasi adoyi tomon bo'lyapti. Ukam, balki siz borib olib kelarsiz Xurramni. Har qalay erkak kishining tilini erkak kishi tushunadi-da. Men bu gaplarni Umidaxonga rahmim kelganidan aytyapman. Bechora qiz kasali zo'rayib ketyapti. Umidaning dadasining ismi Xurrammi? Ha, Xurram. Aytdim-ku, oilasini tashlab qo'ygan. Halima bechora ham rossa qiynalib ketdi. Shu kunlarda qizini operatsiya qildirishi shart. Xudoyim, bu qizchani joni omonat turibdi. Tushunarli. Kechirasiz, yana bir savol bor edi. Xurramning yashash manzilini bilasizmi? Ha? Men u yigitni qayerda turishini aniq bilaman. Oqibat mahallasini eshitganmisiz? Bilasizmi? Ha, bilaman. O'sha Oqibat mahallasiga borsangiz, kimni ko'rsangiz ham so'rang, aytib beradi. 14-chi xonadon. Xo'p bo'ladi. Rahmat opa, uzr. Rahmat. Ish qilib shu bechoraga yordami tegsin-da. Sizni qizingizmi? Ha. Qizingizni yo'qlamaganingizga qancha bo'ldi? Ancha bo'ldi. Bilaman. Shuning uchun ham keldim. Qizingiz sizni ko'rishga zo'r. Juda ham sog'inib ketgan. Ichki kasali ham zo'r ekan. Nima siz Umidani ko'rdingizmi? Yo'q, ko'rganim yo'q. Men hozir ishlatayotgan raqamni siz oldin ishlatgan ekansiz. Umida menga tasodifan telefon qilib qoldi. U meni o'z dadasi deb o'yladi. Keyin ancha gaplashdik. Dadajon, bir marta ham kelmadingiz. Nega kelmaysiz? Meni yomon ko'rasizmi? Doim kasal bo'lganim uchun yomon ko'rasizmi dedi. Savollarga javob topolmadim. Qizingizni unga kerak bo'lgan vaqtingizni tashlab qo'yibsiz. Men ilojsiz qolganman.
onam shuni xohlaganlar. Men ham ajrashmoqchi bo'lib turganimda qizingiz telefon qilib qoldi. Fikrimdan uyalib ketdim. U sizni kutyapti. Endi uzrku, dunyoda hech narsa farzandning nolasiga arzimas ekan. Nima qilib turibsiz, ularning yoniga bormaysizmi? Nima endi? Aybi uni bemorligimi? Dardiga shifo topish mumkin-ku. Axir Umida dunyoga shunday kelishni xohlamagan. Nima? Menga nasihat qilgani keldingizmi? Yo'q. Siz xato qilmang deb keldim. Meni xato qilishimga ham sal qoldi. Qizingiz meni ko'zimni ochdi. U mehringizga zor. Bolalar doim otalarga ishonishadi. Ularni ishonchini suiiste'mol qilishga haqqimiz yo'q. Qizingizni oldiga boring. Mayli, bir ko'ring, keyin qanday qarorga kelsangiz o'zingiz bilasiz. Yuring. Sizni hoziroq olib boraman. Bo'ling. Hozir. Hozir chiqaman. Yashang. Yana biroz kechiksak, qizaloq qattiq uxlab qolishi mumkin edi. Qon bosimi juda ham tushib ketgan. Shifokor nima degan edi? Qizimni tezroq operatsiya qilish kerak. Lekin yig'lamang, opa. Nimani kutyapsiz? Bugungidek holat yana takrorlansa nima qilasiz? Qizingizni dardi zo'raysa, har qanday vaziyat bo'lishi mumkin. Shundan qo'rqmayapsizmi? Qo'rqyapman. Juda ham qattiq qo'rqyapman. Operatsiyaga yetarli mablag'im yo'q. O'zi ijarada turaman. Lekin opa, so'nggi nuqtada turibsiz. Umidani operatsiya qilish kerak. Qarindoshlaringiz, qizning otasi bormi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dada. Qizim. Dada, Umida. Qizim. Ha, qizim. Men yoningdaman. Endi ketmaysiz-a? Yo'q, endi ketmayman qizim. Doim yoningda bo'laman. Dada. Ha qizim. Telefonda boya ovozingiz boshqacha edi. Siz bilan gaplashganimda juda xursand bo'ldim. Keyin yig'ladim. Mana bu yerim og'ridi. Uyqum kelaverdi. Asal qizim o'zim. Kechirasiz. Bolani shifoxonaga yotqizish kerak. Birinchi yordam bilan qon bosimini to'g'irlab oldik. Lekin bu hol takrorlanmasligiga kafolat bera olmaymiz. Ayting, nima qilish kerak? Men hammasiga tayyorman. Qizingizni onasi bilan gaplashdim. Hammasini tushunib turibman. Endi sizga ham manzil, telefon raqamlarini beray. Qizingizni olib borib ko'rsating. Yuring. Xo'p. Asal qizim, men shu yerdaman. Xavotir olma. Ketib qolmayman, xo'pmi? Umida, yaxshimisan qizim? Meni tanidingmi, Umida? Sen juda ham yaxshi qiz ekansan. Siz telefondagi? Ha, telefondagi amaki. Endi tuzalib ketasan. Meni ham Zebo degan qizim bor. Sen bilan tanishtirib qo'yaman. Dugona bo'lasizlar, bo'ptimi?
Yine ye. Endi tushunaman. Tasodif bu. Uzur. Operatsiya uchun firmamdan xayriya puli o'tkazmoqchi edim. Shunga plastik karta raqamingizni bersangiz yaxshi bo'lar. Baraka toping, rahmat. Arzimaydi, xijolat bo'ling. Hammasi yaxshi bo'ladi. To'g'ri umidi. Umida meni aslida kim ekanimni anglashimga yordam berdi. Nodiraga yaxshilik bilan tushuntiraman. Mehrimdan uzoqlashtirganim uchun uzr so'rayman. Qizimni shu paytda juda ham ko'rgim kelib ketdi. Yaxshi ham sen borsan, qizaloqim. Qol qizim. Yonima. Tobing yo'qmi? Qani? Yo, yaxshisan-ku. Ola qol qizim. Shirin ovqat bo'pti. Oyi, dadam keldilar, dadam, dadajonim, dadajon, dadajon, dadajonim, dadam. Oyi, dadam keldilar, dadam. Assalomu alaykum, dadajon. Ye kızım, haydi ye kızım. Dede kızım ya. Sizi rahatsız olun gittim dedecan. Asalam dedecan. Yaşı geliyorsun babası. Rahmet yaşı. Sen ve benim ortamızda bitti gap var. Bu bizning oilamiz. İltimos, atrofdagilar qo'rg'onimizni buzishiga harakat qilishmasin. Bunga ikkimiz ham yo'l qo'ymaylik. O'zimmi dadajonim? Dadajon, ovqatlanasizmi? Albatta. Mana azizlar, voqeani birgalikda tomosha qildingiz. Xotiniga uchakishib, Anvar bir zum o'zining asosiy burchini, farzand oldidagi burchini unutib qo'ydi. Yaxshi ham bir tasodif tufayli Umidaning gaplari uning ko'zini ochdi. Birini ko'rib shukr qil, birini ko'rib fikr qil degani shu bo'ladi. Umida Anvarning otalik burchini, oila oldidagi burchini uning yodiga soldi. Buzilib ketishga tayyor turgan ikkita oila tiklandi. Biz ham ushbu novellamiz orqali xuddi Anvar va Xurramdek vaziyatda yurganlarga bir saboq bo'lishini niyat qildik. O'ylaymanki, niyatimizga erishdik. Azizlar, shu bilan bugungi dasturimiz ham yakun topdi. Keyingi dasturlarda didor ko'rishguncha sog'
aman bo'linglar.